Adolat, odamlar mani uchun kuzatadi, kommentariyani portlatib tashlaydi. Bitta odam 100 ta kommentariy yozishi ham mumkin, g'irrom qilmang. Bo'pti, man like game o'ynab qo'yaveraman. Bitta like bosib, san yutib qo'yaveraman. 50 talab kommentariy yozsin san uchun. Bo'ldi, hop. Man uchun kommentariyaga "Adolat сила" deb yozinglar, qani ko'r. Mana narxni man sindiraman, laykni ko'rasan. Man ham sindira olaman narxi. Ikki karra barakaliroq. Sonor sovutgichlarimiz 198 mingdan 12 oyga. Premier Eluna konditsioneri 12 oyga 299 mingdan. Xohlovchilar uchun AUX konditsioneri ham bor, 12 oyga 449 mingdan. Kommentariy yozib tashlanglar. Honor bering. Bu arzonda darrov yutib ketmoqchisiz. O'rtoqlar, Honor X9D 12 oyga bo'lib to'lashga 499 mingdan. Shunda ham yutib qo'yaveraman. Samsung Galaxy A57 5G 598 mingdan 12 oyga. Boshlang'ich to'lov, foiz, jarima, hech narsa yo'q. Bunda ham hech narsasi yo'q. Ko'chirma mandan. Ko'chirmadim. Premier 65 talik, jahon chempionatiga eng zo'ri, o'rtoqlar. 635 mingdan 12 oyga. Like paqillab tashlanglar. Qizlarjonlar, bilaman, hammamiz LG ni yaxshi ko'ramiz. LG kir mashinasi 8,5 kilolisi 12 oyga bo'lib to'lashga 769 mingdan. Ha, namuncha vahima qilasiz? Ayollar bizani kuchimizni bilmaydilar-da. 317 litrli Premier sovutgichi 12 oyga bo'lib to'lashga 499 mingdan. Like bosishga arziydi. Kommentariy yozishga ham. Layklarga ko'milaman. Voy, kommentariyalar zo'r yoziladi, qarab turing. Ikki karra barakali aksiyasi diskontni barcha filiallarida 3-iyundan 10-iyungacha amal qiladi. Manzil so'raganlar uchun Yunusobod tumani, Sayram chorrahasi, Assorti marketi yonginasi sevimli maskanimiz. Diskont.